Assalomu alaykum hurmatli talabalar va aziz tinglovchilar. Men Sofiy Saidovich Saidmurodxonovich, Toshkent davlat agrar universiteti Andijon filiali qishloq xo'jaligi mashinalari va texnik servisini tashkil etish kafedrasi assistent lavozimida ishlab kelaman. Men shu kafedraning hayot faoliyat xavfsizligi fanining ma'ruza, amaliy va laboratoriya mashg'ulotlarini olib bormoqchiman. Men sizlarga bugungi navbatdagi mavzuyimiz hayot faoliyat xavfsizligi fanining huquqiy asoslari mavzusida o'z ma'ruzamni o'tib bermoqchiman. Va bizga kerakli bo'lgan rejalar. Mehnat muhofazasiga doir me'yor huquqiy qonunlar sistemasi, mehnat xavfsizligining standartlar sistemasi, ish va dam olish tartibi, ayollar va o'smirlar mehnatini muhofaza qilish. Bizga har kim ishlar ekan mehnat kodeksi O'zbekiston Respublikasi Mehnat kodeksi orqali shunda jamlangan moddalar asosida ish olib boramiz. Shunday holatda biz Mehnat kodeksi 1995 yil 21 dekabrda, ya'ni 161-10-1 raqamli bandiga asosan Mehnat kodeksi tasdiqlangan. Bu 161-10-1 nima degani? Bu sana hammamiz bilamiz, bizga ma'lum. Endi 161 shu dekabr oyigacha bo'lgan vaqtgacha 160 marta majlis bo'lib o'tgan. 60 dara esa shu navbatdagi majlisimiz, ya'ni shu O'zbekiston Respublikasi da o'tkazilayotgan majlislar, deputatlar, senatlar o'rtasida o'tkazilgan majlis 61-da birinchi bandida, ya'ni birinchi masalasida shu mehnat kodeksi ko'rib chiqilgan va tasdiqlangan. Mehnat kodeksiga har 5 yilda o'zgartirish va qo'shimchalar kiritdi. Borish mumkin. Endi bu mehnat kodeksi bundan nima demoqchimiz? Bu sudda rasmini qo'yishimizdan sabab sud jarayonida agar mehnat kodeksida belgilangan moddalarga asosan ishchi yoki xizmatchi talablarni yana qaytadan buzadi, yoki bo'lmasa oxir oqibat sudga fuqarolik sudiga yoki jinoiy javobgarlikka tortish mumkin. Shu maqsadda shu rasmni qo'ydik. Endi O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasi. Buni hammamiz bilamiz bu konstitutsiyani. Endi bizga kerakli bo'lgani, ya'ni shu fanimizga kerakli bo'lgani O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasining 36-42 moddalarida inson iqtisodiy va ijtimoiy huquqlari belgilangan bo'lsa, 45-52 moddalarda esa inson huquqlari, erkinliklari kafolatlangan va burchlari belgilangan. Shundan so'ng shunday holatlar bo'ladiki, bizga kerak bo'lgan joyi shartnomalar. Hamma shartnoma asosida ishga qabul qilinadi va ish sharoitini olib boradi. Siz sinov muddatdasiz, sinovdasiz deyilishi mumkin, lekin sinov muddatida albatta oylik maosh olinadi. Endi 77 va 87 moddalarni orasida, ya'ni 10-11 moddaga asosan mehnat kodeksi dastlabki sinov muddatlarini shartnomasi belgilangan. Endi hamma shartnoma tuzdi, shartnomaga ega bo'ldi, ishga kirib bo'ldi. Qayerlardadir 3 oy sinov muddati qo'yilishi mumkin, qayerlardadir 6 oy sinov muddati qo'yilishi mumkin, qayerlardadir 1 yil sinov muddati qo'yilishi mumkin. Bu holat nima degan? Sinov muddatini qo'yiladi. Yangi ishchi shu ishni tortib olib keta oladimi yoki shu ishga layoqati yetmaydimi, ya'ni olib bora olmaydimi? Shuning uchun sinov muddati qo'yiladi. Endi shunday holatlar bo'ladiki, 3 yil, 5 yil, 10 yilga endi oliy ta'limga o'tadigan bo'lsak, assistent, katta o'qituvchi, dotsent, professor lavozimlariga qilgan ishlariga qarab lavozim ko'tariladi. Ya'ni agar assistent lavozimida ishlayotgan bo'lsak, birinchi 1 yil sinov muddati asosida, agar ishchi shu o'qituvchi, ya'ni oliy ta'limda ishini davom ettirsa, ya'ni shu dars jarayonini mazmunli olib boradigan bo'lsa, ya'ni uzaytirish mumkin. Endi shartnomani tuzgandan keyin qachonlardir buni bekor qilish kerak. Ya'ni agar shu ishini mo shartnomaga asosan ishini davom ettira olmaydigan bo'lsa yoki o'z xohishidan chiqadigan bo'lsa, shu 97-113 moddalariga asosan shartnomani bekor qilinishi mumkin. Endi mehnat nazorati 15-bobda ko'rsatilgan, bunda mehnat nazorati ko'rib chiqadigan organlar
260-chi moddada aks etgan bo'lsa, xalq sudlari bo'ladigan bo'lsa, 267-lik 269-chi moddalarda bayon etilgan, ya'ni keltirilgan. Endi shunday holat bo'ladiki, 200 mehnat nizolarini hal qilib so'rash murojaat qilishi, shu nizoga asosan murojaat qilish 270-chi moddada keltirilgan. Ya'ni shunday holat. Bunda bir lavozimda ishlab turib, ikkinchi lavozimga o'tish tavsiya etiladi. Bu o'zimni buyrug'imni qo'yib qo'ydim. Bu qanday holatda? Biz oliy ta'limda ishlayotganimizda har bir oliy ta'limda qishloq xo'jaligi kollejlari uchun bittadan vakil, ya'ni shu oliy ta'lim bilan barobar hamkorlikda ma'ruza matn, uslubiy ko'rsatma, majmua yoki hujjatlar tartibini kelishilgan holatda nazorat qilish bo'yicha hammaga bittadan kollej biriktirilgan. Ya'ni bu professor o'qituvchilar, bu menga biriktirilgan asosiy qishloq xo'jaligi kollejiga shunda qo'yilgan, chiqarilgan buyruq. Endi bir lavozimda ishlatdim. 160-chi moddada bir necha lavozimda ishlashi belgilanadi. Ya'ni bu slaytimiz kiril harf bo'lgani uchun buyruq hozirda bilamiz, hammasi kiril harflarda chiqayotganligi uchun bu slaytimizni kiril harfda qilib qo'yganmiz. Ya'ni tepasiga izoh sifatida yozmaganmiz, buyruq kiril harflarda bo'lganligi uchun bu list kiril harflarda. 160-chi moddani nima aks etganligi bo'ladigan bo'lsa, endi bir lavozimda ishlab turib boshqa lavozimga o'tish, ya'ni men o'qituvchiman, men rahbar lavozimga o'tishim mumkin yoki boshqa ishga o'tishim mumkin. O'qituvchilik dars jarayonidan ham chetda uzilmagan holatda. Bu shunday tartibda 160-chi moddaga asosan aks etgan va o'zimni xohishim ariza va rahbarlarni yoki o'quv bo'lim boshliqlari, o'quv ishlar bo'yicha prorektor, direktor o'rinbosarlarining imzolar rozichiligi, kafedra mudirlarining rozichiligi asosan ikkinchi lavozimga o'tish mumkin. Bunga sizlar hurmatli talabalar yoki tinglovchilar, qisqacha qilib aytganda oliy ta'limda dars bo'lgani uchun oliy ta'lim misolida aytib beradigan bo'lsam, bir o'qituvchi o'z kafedrasida faoliyat olib boryapti, ya'ni 05 shtat birligida bo'ladigan bo'lsa, dekan ma'unligi yoki dekan lavozimiga yoki o'quv bo'limiga boshqa lavozimga o'tayotganda 160-chi moddaga asosan boshqa ishga o'tkazilishi mumkin. Endi shunday holat davlat iqtisodiy sug'urta masalalari 16-chi bobda keltirilgan bo'lsa, bunda 282-288-chi moddalarda keltiriladigan. Bu holat shunday holatlar bo'ladi. Davlat ijtimoiy sug'urtasining barcha xodimlari tatbiq etilishi 282-chi moddada. Davlat ijtimoiy sug'urta hisobidan beriladigan ta'minot turlari 284-chi moddaga asosan beriladi. Homiladorlik va tug'ish nafaqasi 286-chi moddada berilgan. Bu Mehnat kodeksining 286-chi moddasida homiladorlik va tug'ish nafaqasi puli berilgan. Shunday holatlar bo'ladi, dekret puli, suyunchi puli va shunga o'xshagan holatlar. Endi dafn etish uchun marosim uchun beriladigan nafaqa 288-chi moddadagi asosdan belgilangan. Endi qarilik bo'yicha pensiya, bu biz bilamizki ayollar 60 yosh, 55 yoshdan, erkaklar 60 yoshdan. Hozirga kelib ayollar 57 yoshdan va erkaklar 63 yoshgacha bo'lishi ham mumkin. Shunday holat bo'lganligi uchun 289-chi moddaga asosan qarilik bo'yicha pensiya olinadi. Endi nogironlik bo'yicha pensiya, bu imkoniyati cheklanganlar yoki nogironligi bo'lganlar uchun beriladigan nafaqa 290-chi moddaga asosan beriladi. Boquvchisini yo'qotganlik bo'yicha pensiya esa, bu farzand otadan mahrum bo'lsa 291-chi moddaga asosan, bola 18 yoshga to'lganiga qadar 291-chi moddaga asosan nafaqa berib boriladi. Endi javobgarlik turlari, qanday bo'ladi? Intizomiy, ma'muriy va jinoiy bo'lishi mumkin. Intizomiyga qaysida kiradi? Birinchi, ogohlantiradi. Misol uchun, palonchi Sofiy bu ishni qaytib qilmagan, sen talabalaring shunaqa holat janjal qildi, davomat pas yoki shunga o'xshagan holat bo'lsa yoki o'zim darsga vaqtida kelmagan bo'lsam og'zaki ogohlantiriladi. Ikkinchi safar yana shu narsa qayta takrorlanadigan bo'lsa,
hayfsan beriladi birinchi hayfsanni. Birinchi hayfsanni olganda ishchi shunday holat qayd etiladiki, agar men hayfsanim bo'lsa, 6 oy, 1 yilgacha berilayotgan faqatgina mukofot pullaridan ozod bo'laman hayfsan olganda. Endi shu narsa yana takrorlanyapti. Men darsga vaqtida kelmayapman, dars jarayoniga qiziqish bildirmayapman yoki o'tmayapman. Shunaqa holatlar yana menda takrorlanaversa, olayotgan oylik maoshimdan bu ma'muriyga o'tib boradi. Olayotgan oylik maoshimdan 20% davlatga qaytarib boraman, ya'ni davlat ushlab boradi. Shu narsa yana qayta-qayta takrorlanaversa, oxir-oqibat 5 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish darajasigacha olib boradi. Shunday holatlar bor, yoki o'zi ishlab turgan lavozimdan past lavozimga o'tkazish ham bo'lishi mumkin. Endi davlat ta'lim standartlari 12.00.82. Bu nimani aks etadi? 12 shu go'shtning mehnat muhofazasiga qarashli ekanligini bildiradi. Endi bundan keyingi 0 esa tizim osti tarmoq shifrini bildiradi. Endi 001 bo'lsa standartning tartib raqami. Bunga bitta misol ketamiz. Bizda hozir hammamizga urf bo'layotgan shaxsiy himoya vositasi, niqoblar yoki pirchatkalar yoki kamizonlar bo'ladigan bo'lsa 001 dan bo'lib, misol uchun tartib raqamida chiqadigan bo'lsa sizlarga tushunarli qilib, endi keyingi ishlab chiqarilgan, ya'ni mehnat muhofazasiga qarashli bo'ladigan narsa yana ishlab chiqariladigan bo'lsa 002 deb. Ya'ni har bir ishlab chiqarilgan narsani o'zini nomri bo'ladi. Va shundan keyin 82, bu 82 raqamimiz esa standartning ro'yxatga olinganligini bildiradi yoki qaytadan ko'rib chiqqan bo'lishi ham mumkin. Bunga bitta misol, shu ukaska bo'ladigan bo'lsa, shu standartdan o'tgan bo'ladigan bo'lsa shu ukaskamiz. Endi 82-yil shuni ishlab chiqaradi. Misol uchun mehnat muhofazasiga tegishli. Endi bunga qo'shimchalar kiritildi. Ya'ni bu ukaskani lazerli qilib yonadigan qildi yoki shunga o'xshagan qildi yoki qo'lga moslashuvchanlik qilib kengroq qilib ishlab chiqardi. Shunga o'xshagan narsalar bo'ladigan bo'lsa, shu ukaska o'zgarmagan holatda qo'shimchalar kiritilgan bo'lsa, shu yilda qaysi yilda qo'shimcha kiritilgan bo'lsa, shu yilda yoziladi. Va hozirda berilyapti 020 deb. Endi davlat ta'lim standartlari bu holatda bu raqamni kengaytirmadi. Tizim osti shifri deb 0 ni aytib ketdik. Endi bu 0 o'zgarib boradi. Ya'ni 12.00.82 bo'lsa biologik xavfsizlik, biologiyaga qo'yiladigan xavfsizlik bo'ladigan bo'lsa, 2 misol uchun 12.02.00.82 bo'lsa qishloq xo'jalik traktor mashinalariga qo'yiladigan xavfsizlik hisoblanadi. 12.03.00.82 bo'ladigan bo'lsa ishchi o'rinlarga qo'yiladigan xavfsizlik bo'ladigan bo'lsa, 12.04.00.82 esa ishchilarni xavfli omillar himoyalanish chora-tadbirlariga qo'yiladi. Hozirda 12, 6 va 9, shuni 6, 7, 8, 9 lar zaxira sifatida olib borilyapti. Endi dam olish tartiblari. Dam olish ish jarayonining to'g'ri tartiblanish turini shikastlanishlarni oldini olishdan birdan bir asosiy shartidir. Dam olishda Mehnat kodeksining 115-moddasiga asosan xodim uchun ish vaqti haftasiga belgilangan. Bu holat haftasiga 40 soat deb ish vaqti belgilangan. Agar qishloq xo'jalik ishlariga jalb qilinadigan bo'lsa, bundan 3 yil, 4 yil oldin bizga sir emas, hurmatli talabalar, qishloq xo'jalikka, ya'ni paxta yig'im terimiga olib chiqilgan studentlar. Shunday holat bo'ladiki, 12 nimani aks etadi? 12 soat bo'ladigan bo'lsa, bu qishloq xo'jalik ishlariga jalb qilingan qizg'in pallasiga bo'ladigan bo'lsa, Rossiya davlatini oladigan bo'lsa, kartochka yig'ishtirishga chiqsa, studentlar misol uchun Qozog'iston oladigan bo'lsa, yana boshqa narsa misol keltiradigan bo'lsa, qishloq xo'jalik ishlari qizg'in pallasiga chiqqanda 12 soatga ish vaqti uzaytirilishi mumkin. Endi uzaytirilish va dala ishlarini kamaygan yoki qish vaqti bo'ladigan bo'lsa 5 soatgacha qisqartirib belgilanadi. Ya'ni ish vaqti haftasiga 40 soatdan oshmasligi kerak. Agar ish vaqti 40 soatdan oshadigan bo'lsa, shu ishchiga qo'shimcha haq beriladi. Bu qanday holatda? Olayotgan oylik maoshini shu kunligi uchun 2 barobar. Bu qanday holat? Misol uchun men assistent lavozimida 1 million oylik maosh oladigan bo'lsam, buni 24-25, ya'ni oyda kuniga qarab turib dam olish kunlari yakshanbalar chiqadi. Misol uchun
24 gün, 25 günge böledigan bo'lsak, kunimga 40 mingdan tushadigan bo'lsa, men dam olish kuni ishladim, ya'ni yakshanba kuni ishga boradigan bo'lsa, shu bir kunlik oylik maoshim 2 hissada beradi yoki o'tgul deb aytiladi. Kelasi hafta xohlagan bir kun dam olish huquqiga egaman. Endi qishloq xo'jaligida 1 milliondan ortiq ayollar mehnat qilib boradi. O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasida Konstitutsiyasining 46-chi moddasida erkaklar va ayollar teng huquqlidir deb aytib o'tiladi. Shuning uchun ayollar mehnat kodeksining 224, 238-chi moddalarida himoya qilinadi. Endi ayollarning homiladorlik, yengilroq yoki noqulay ishlab chiqarish omillari ta'siridan xolis bo'lganligi uchun ish berish masalasi hal etilgunga qadar barcha ish kunlari uchun o'rtacha oylik ish haqqi saqlangan holatda ishdan ozod etilishi mumkin. Bu mehnat kodeksining 226-chi moddasida aks etadi. Endi 16-18 yoshgacha bo'lgan o'smirlar uchun ish haftasi soatiga 36 soat bo'ladi. 18 yoshdan yuqorilari uchun 40 soat belgilangan. Bu 16 yosh, 18 yosh ana yoshlarni keltirgan bo'lim turi yo'q. Bular ishlash huquqiga egami degan hukumatning tarafidan savol qo'yilgan. Albatta, bular ishlash huquqiga ega bo'lib, qaysi ishchilar o'smirlar ishlash huquqiga ega? Agar boquvchisini yo'qotgan bo'lsa, ota-onasi mahrum bo'lgan bo'lsa, agar boquvchisini yo'qotgan bo'lsa, yaqin inson onasini yozma arizasiga binoan yoki ota-onasidan mahrum bo'lgan bo'lsa, yaqin inson ota-onani o'rnini bosayotgan insonni yozma arizasiga binoan ishlash huquqiga ega. 15-16 yoshgacha esa haftasiga 24 soat ishlaydi. Endi 14-16 yoshgacha bo'lganlar kunlik ish kuni 2 soatdan oshmasligi kerak. Endi 16-18 yoshgachalarni kunlik 2 soat 3 soatdan oshmasligi kerak. Endi 16-18 yoshgacha bo'lgan o'smirlarning yuk ko'tarish qobiliyati 18 yoshgacha bo'lgan o'g'il bolalarning ko'tarish qobiliyati 13 kg, 18 yoshgacha bo'lgan qizlarning yuk ko'tarish qobiliyati 7 kg deb belgilangan. Yuk ko'tarish qobiliyati bu sport sohasida yurayotganlar, ya'ni sportsmenlarimiz bu kilogrammdan mustasno. Bu aholi uchun belgilangan. Endi 18 yoshdan katta bo'lganlar erkaklar yukni ko'tarish 50 kg deb belgilangan bo'lsa, 18 yoshdan katta bo'lgan ayollarning yukni ko'tarish darajasi 9 kg deb belgilangan. Bu 9 kg, ya'ni bitta o'zimizda suv baqiri hisobi olinadi. Endi bu mehnat kodeksiga asosan sanitariya me'yorlari binolarda loyihalashtirish bo'ladigan bo'lsa, endi shunday holat bo'ladiki, biz o'z huquqlarimizni albatta bilishimiz kerak. Ish davomida yoki shunga o'xshagan paytlarda o'z huquqlarimizni bilishimiz kerak. Qayerlardadir dam olish kuni ham ishlay berasiz deydi, qayerlardadir yo'q dam olish. Faqatgina shu yerda bir narsa aytib o'tdim. 18 yoshgacha bo'lgan o'smirlar har qanaqa ishdan bo'lishdan qat'iy nazar dam oladi bu payt. Dam olish kunlarida uni ishga jalb qilish mumkin emas. Bu foydalangan adabiyotlarimiz bizga asosiy kerak bo'ldi. Konstitutsiya, mehnat kodeksi va HEVOIPning hayot faoliyati xavfsizligi yoki mehnat muhofazasidan foydalanish mumkin. Endi internet saytlarida Google'dan topganimiz yoki arxiv muhtavosidan endi mehnat kodeksida shunday holatlar bo'ladi. Qolgan 294 modda bor, shularni ham o'qib olishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Men bugungi ma'ruzani tugatdim. Hamma karantin paytida uyda qolib, dars jarayonlarini onlayn tarzda o'tib borishingizni istayman. Va tashqariga chiqqanimizda shunday esdan chiqarmaylikki, hammamiz niqoblarimizni, ya'ni pichatkalarimizni taqib yuraylik. Va e'tiboringiz uchun rahmat.